futbolni bejizga millionlar o'yini deb atashmaydi, chunki ushbu sport turi bilan dunyo bo'ylab millionlab insonlar shug'ullanishadi va millionlab insonlar tomosha qilishadi. Xuddi shunday, ana shunday millionlar orasida biz odatda stadionlarda erkaklarni ko'p uchratamiz, lekin ular orasida futbolga ishqiboz ayollar ham bor, jumladan men ham qiziqib turaman futbolga. Men uchun yangilik bo'ldi sizning futbolga qiziqishingiz va bugun bizni tomosha qilayotganlar oldida ham, orasida ham aynan ushbu sport turini yaxshi ko'radiganlar, sevib tomosha qiladiganlar ko'pchilikni tashkil qilishiga ishonamiz va bugun biz Renesans minbari orqali o'zbek futbolidagi yutuqlar, kamchiliklar va erishilayotgan natijalar haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Siz ham taklif, mulohazalaringizni mavzu yuzasidan RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Biz ularni o'qib eshittiramiz va ekspertlarimizdan javob olamiz. Hozir esa e'tiboringizni monitorga qaratsangiz, u yerda o'zbek futboli haqida yurtdoshlarimiz nima deydi degan savollarga birgalikda javob olamiz. Demak, boshladik. O'zbekiston bu yil birinchi marotaba Osiyo chempionatiga chiqdi. Jahon chempionati uchun tayyorlangan koptok esa 2014-yil 29-mayda keng ommaga namoyish etilgan edi. Xo'sh, futbolchilarimiz 2026-yilgi o'yinda yashil maydon uzra to'p sura olishadimi? Aynan mana shu savollarga yurtdoshlarimizdan javob olishga harakat qilamiz. O'zbek futbolchilari 2026-yilda jahon chempionatiga chiqadi deb o'ylaysizmi? Qatar bizni hamisha yengib kelganmiz. Bunaqa shans agar qo'ldan boy bersa, mana futbolni ular ham yig'ishtirsin, men ham yig'ishtiraman, yig'ishtirsin. Guruh bosqichidan chiqib olsa, sekin-sekin 26-yilga jahon chempionatida ko'ramiz. Chiqishi mumkin. Chunki hozir yoshlar ancha faol ishtirok etishyapti. Xuro yaxshi tushdi, chunki o'shanga chiqishi mumkin. Yo'q, onasini bilmadim. Shug'ullansa ham chiqolmasa kerak endi. Futbolchilar ketib qoldik, himoyachilar. O'shalarni chaqirishgandan keyin, ketib qolgandan keyin birdan yana tashlab oldi. Ular yana keladigan bo'lsa chiqishi mumkin. Jamoa zo'ru, endi qancha bo'ldi birga o'ynayotganiga. I tajribali samiglan legionerlar ko'pdi. Oldi bunaqa shans bizada oz bo'lar. Hamma bilsa kerak, yaxshi ketyapti, zo'r. Hammasida mashinalar bor. Hozir yaxshi, faqat himoyani sal kuchaytirish kerak. O'zbek futboli o'zgaradimi yoki hali ham orqada qolyaptimi? U qisman, misol uchun 1-2 yil oldinga qaraganda 15-20% o'zgardi-da. Yo'q, yaxshi-ku hozir. Hozirgi o'yinlar ancha yaxshi, lekin ancha komandalar yutib yuborishyapti jamoalar. Lekin chiqishiga ko'zim yetmayapti baribir. Ayrim yurtdoshlarimizning fikrlarini eshitdik. Endi esa studiyadagi ekspertlarimizdan ushbu savollarga javob olsak, dastlab ustoz sizdan fikrlaringizni tinglamoqchi edik. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, rahmat. O'zbekiston milliy terma jamoasining bu galgi jahon chempionatiga chiqish imkoniyatini qay darajada baholaysiz va guruh bosqichida o'sha qura tashlash natijalaridan kelib chiqqan holatda? Har qachongidan ko'proq baholagan bo'lardim. Bunga bir nechta asoslar bor. Birinchi va eng katta asos bu safar Osiyoga boshqa qitalarga ham qaraganda ko'proq o'rin berildi. Ya'ni biz oldin har doim 4-4.5 o'ringa kurashgan bo'lsak, endi 8.5 o'ringa kurashamiz. O'z-o'zidan imkoniyatlar ko'paydi. Ikkinchidan terma jamoaning hozirgi tarkibi juda ham yaxshi tarkib yig'ilgan. Yevropani, Osiyoni top jamoalarda futbolchilarimiz o'ynashmoqda, yaxshi o'yin ko'rsatishmoqda. Mag'lubiyatsiz seriyalarga ko'rmoqchimiz. Bu ham bitta asos bo'la oladi ishonishga. Va uchinchisi, bu qurada bizani omadimiz kelgani deb bemaqsad so'lasa bo'lardi. Bu mening shaxsiy fikrim, chunki quradan oldin Yaponiya, Koreya, Janubiy Avstraliya tushmasin. Janubiy Koreya, Avstraliya degan bir fikr bor edi. Qadik bor edi. Qadik bor edi. Chunki Yaponiyani ham, Koreyani ham o'yinlarini ko'rganmiz. Bizning bahslashish sal qiyinroq edi. Avstraliya olis masofa. Borib kelganda o'zida juda ko'p kuch yo'qotilardi. Xuddi shu men xohlaganday, o'sha 3-ta jamoa bizga tushgani yo'q. Shundan hisobga olib, barcha asoslarni ko'rsatib, bu yil har qachongidan ko'ra ko'proq imkoniyat deb aytsak bo'ladi. Tushunarli, rahmat javoblar uchun va Behzod aka, sizda qanday fikrlar bu borada? O'zi avvalambor o'sha qur haqida to'xtaladigan bo'lsak, qura bo'lib o'tgan kuni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida jurnalistlar o'tirib qura jarayonini tomosha qildik va terma jamoamiz bosh murabbiyi ham bitta fikrni ilgari surdiki, xuddi Abror aka aytib o'tganlaridek, bizga yaxshi raqiblar chiqdi va misol uchun oladigan bo'lsak, Qirg'iziston bizga masofa nuqtai nazaridan ham ancha yaqin, biz ko'p kuch sarflamaymiz, ya'ni uzoq masofa bosib o'tmaymiz deb aytib o'tildi. Va umuman quradagi raqiblarimiz haqida to'xtaladigan bo'lsak, quradagi raqiblardan kelib chiqsak, shaxsan o'zimni taxminim bo'yicha biz birinchi o'rin bilan chiqish imkoniyatimiz ham bor. Chunki Qatarni jahon chempionati saralash bahslaridagi o'yinini ko'rganmiz, Osiyo Kubogi de chempion bo'lganini bir chetga surib qo'yamiz deb. Mana bunaqa har xil maydonlarda, har xil davlatlarda o'tadigan musobaqalarda Qatar u darajada bir yorqin ko'rinadigan jamoa emas. Osiyo, mana Osiyo chempionatida chempion bo'lgandir 2 karra. Lekin mana bunaqa jahon chempionati saralashida biroz biz uchun haligi
qiyin raqib demagan bo'lardim. Eron bilan mana 2 ta o'yin o'tkazdik, ikkalasida ham mag'lubiyatga uchramadik. Qolgan jamoalar bilan biz bemalol o'ynab, bir bosh ustunligimizni ko'rsata oladigan darajadamiz. Shu boisdan ham taxminlarim va qura borasida fikrim ijobiy va Xudo xolisa inshaalloh mana shu guruhda birinchi o'rin bilan chiqamiz degan umidim bor. Tushunarli, rahmat javob uchun. Keling, boshqa mutaxassislarni ham fikrlarini tinglasak, Nafosat, bizda adashmasam yana bir lavha bor edi. Marhamat, tomosha qilamiz. Nega O'zbekiston haligacha jahon chempionatiga chiqmayapti? Voy! Qanday qilib ura olmasligi mumkin qadrli futbolchilar? Jahon chempionatining saviyasida futbol o'ynaydigan 11 ta futbolchini hali tarbiyalay olmadik. Futbol muxlislar uchun o'ynaladi. Muxlis esa stadionga ongli ravishda sevimli jamoasini qo'llab-quvvatlash uchun borishi kerak. Bir insonning vaqtini saviyasiz futbol bilan o'g'irlash qaysidir ma'noda futbol klublari tomonidan qilinayotgan jinoyatdir. Professional jamoa esa sodiq va fidoi ishqibozlarga munosib bo'lishi, o'z jonkuyarlari uchun ham maydonda borini berib to'p tepishi zarur. Shundagina yurtimizda futbolning muhiti har tomonlama yaxshilanadi. Xo'sh, o'zi umuman O'zbekistonda futbol madaniyati qanday holatda? Bizdagi qo'rqtan olimpiyskiy emasdi, yaqin. Da o'tirsak, futbolchilar yoniga zo'na yuradigan bir darajaga olib kelishgan. Endi bizanikiga bunaqa stadion qilsam ancha hali ber, to'g'ri kelmaydi, chunki tosh bo'ron qo'rsadi, bakirishga vozi bo'lib ketib qoladi. Kerak bo'lsa qurtam ochishadi, ba'zi paytda. Menimcha o'shaning uchun ham hali ber yaqinlashtirmasak kerak bizani. Bugun muammolar yo'q deyishdan yiroqmas, ammo sportchilarimiz ham keraklicha harakat qilishayotgandir, lekin baribir natija muhim. So'nggi paytlarda o'zbek futboli bejiz barcha kulgu jamoalar nazarida ham bo'lgani yo'q. Ularning chiqishlari haqiqatni gapirayotgandek. Ey, qashtiring. Ey, bolalar choxonada dummadan oshishni tayyor turibdi. Televizionadan kelishdi. Televizionadan. Terrorga qo'shildi. Hakamlar bilan bog'liq muammolar. Ma'lumotlarga ko'ra, 2017-yilgi muhim turnirlarning oxirgi turlarida yaqqol ofsayd holatlaridagi gollarni hisobga olish, bahsli penaltilarni belgilash yoki ularni bekor qilish kabi xatoliklar sababli hakamlar faoliyati tanqidlar ostida qolmoqda. Shu munosabat bilan bir qancha hakamlar yil oxiriga qadar ishdan chetlatilgandi. Biz afsuski ba'zida faqat terma jamoani natijasini ko'ramizdek, pastda qanday rivojlanyapmiz? Hamma ishimiz to'g'ri ketyapti. Agar bu hamma ishni to'g'ri tashkil qiladigan bo'lsa, yillar mobaynida. Bu bizda rivojlanish bo'ladi. Biz hozir orqada qolyapmiz bir o'zimiz asosiy raqobatchilarimizdan. Lekin yillar kelib bizda o'sha rivojlanish yuqoriga chiqib, barqarorlik keladi. Futbolchimiz Jaloliddin Masharipovning yana bir fikri esa maoshlar bilan bog'liq. O'zbekistonda oylik maoshlar juda past ekanligi ko'rsatilgan. Sanayversak, muammolar tugamasligi aniq, ammo futbol haqidagi postlarning deyarli ko'pchiligi ostida biz futbol ko'rishni xohlaymiz deya fikrlar yozib qoldirilgan. Davom etamiz. Lavhan tomosha qildik. Kamoliddin aka, sizga yuzlamoqchiman. Bugun o'zi O'zbekistonda futbol sohasidagi darajamizni qanday baholaysiz va ko'pchilik mana lavhada ham ko'rdik. Ko'pchilik aytadi, maosh pastligi sabab umuman korrupsiya aralashadi sohaga, saralashda. Shu uchun futbol yulduzlari chetga chiqib ketishyapti deyishadi. Bularga nima deya olasiz? Endi bir narsani to'g'ri ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bugungi kunda yurtimizda yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan futbolga doir islohotlar juda yuqori. Buni tan olishimiz kerak. Faqatgina bir narsaga yana e'tibor berishimiz kerakki, bizda futbol rivojlanyapti degani boshqa davlatlarda to'xtab turibdi degani emas. Ularda ham rivojlanyapti. Ularda ham rivojlanib boryapti. Hmm. Demakki, o'sha biz uchun doimiy kuchli bo'lgan Eron raqiblarimiz ham ular ham kuchayib boryapti. Ya'ni 5 yil oldin ular kuchli edi. Biz ham harakat qilyapmiz, ular to'xtab qolib, biz ulardan o'tib ketdi degani emas. O'shaning uchun bir narsani ta'kidlash kerak. Albatta, hamma narsa asta-sekinlik bilan bo'ladi. Futbolchilar ham bugungi kunda ana ustozimiz aytib o'tgandek tayyor. Ko'p juda ko'p mulohazalar bo'ladi. Futbolchilar, mutaxassislar bu haqda fikr bildirishadi. Hamma yetib kelgan, lekin futbol nima uchun bugungi kunda butun dunyoda dorzalbligicha qolmoqda? Chunki maydonga tushadigan ikki raqibni hakam qushtagidan so'ng qanday hisobda o'yin tugatishini hech kim bilmaydi. Chunki ikkala raqib ham bu o'yinga tayyorgarlik ko'rib chiqqan. Mana biz Yevropa musobaqasini kuzatib boryapmiz. O'sha Italiyadagi jamoa ham tark etdi. Va bu narsaga to'g'ri tushunish kerakki, butun dunyoda futbol rivojlanyapti. Shu boisdan bizda ham juda ko'p katta ishlar olib bormoqda. Yurtboshimiz masalan futbol to'g'risida juda ko'plab farmonlar, farmoyishlar, qarorlar ishlab chiqdi va asta-sekinlik bilan bu negizini beryapti. Va o'ylaymizki, bu jahon chempionatida ham aynan bu bosqichda chiqamiz. Chunki bizda hali imkoniyatlar katta, lekin biz
tayyormiz, bu bosqichda chiqa olamiz. Lekin bu degani biz yaqqol bu guruhni favoriti degani emasmiz. Bunga tayyor bo'lishimiz kerak. Nafaqat bu muxlislarni tayyorgarlikka chaqirish, balki futbolchilar ham har bir raqibni hurmat qilgan holda chiqishimiz kerak. Va o'ylaymanki, bu guruhda ko'p narsalarda biz xatolikka yo'l qo'ymagan holda hozir biz asosan Eron va Qatarni favorit sifatida va ularga qarshi o'yinlar bilan chiqish haqida o'ylayapmiz. Yo'q, bu yerda o'sha Qirg'iziston ham, Birlashgan Arab Amirliklari ham bizga yetarlicha bosh og'riq tug'diradi va o'ylaymanki, aynan shu jamoalar bilan bo'ladigan uchrashuvdagi muhim ochkolarni yo'qotmasakkina biz yo'nalishga boramiz. Tushunarli, rahmat katta. Azamat Umarov, sizga yuzlanmoqchi edim. Oxirgi bir necha yilda juda ko'plab o'sha xorij mamlakatlarida o'tkazilayotgan futbol musobaqalarida, chempionatlarda bir o'zingiz sport jurnalisti sifatida ishtirok etib qaytdingiz va O'zbekiston ishtirok etayotgan musobaqalarda ham, turli yosh toifalardagi musobaqalarda va ana shu jarayonlarda xorijlik hamkasblarimiz bilan baribir suhbatlashgansiz. Shu jarayonlarda o'zbek futbolining rivojlanishi yoki o'zbek futbolidagi yutuq va kamchiliklar haqida ularning fikri qanday? Albatta, xorijiy safarlarda, turnirlar davomida hamkasblarimiz bilan doimiy muloqotda bo'lamiz va ular tomonidan o'zbek futboliga doim ijobiy fikr bildiriladi. Masalan, eronlik hamkasblarimiz bo'lsin, qatarlik bo'lsin, yoki Birlashgan Arab Amirliklari, Yapon, barchalari O'zbekistonni asosan futbol tomonidan tanishadi. Aytaylik, O'zbekistondanman deganimizda, oddiy sayohat sifatida borganimizda, sayohatchi sifatida xorijga chiqqanimizda, hatto mamlakatimiz nomini ham to'g'ri ayta olmasliklari ozgina dilimizni xira qiladi, lekin futbol turnirlarida, futbol odamlari bilan uchrashganda O'zbekiston deyish bilan birdaniga Odil Ahmedov, Eldor Shomurodov, Sardor Rashidov singari ismlarni aytib, futbolimiz haqida ancha iliq fikrlar bildirishadi. Shuningdek, kamchiliklarni ham muhokama qilamiz. Futbolda har bir davlat, mamlakat futbolida kamchiliklar yetarli. Ular ham o'zlarini futboldan hech qachon rozi bo'lishmaydi. O'zi aslida muxlis, haqiqiy muxlis hech qachon rozi bo'lmaydi. Yana ham yaxshi natijalarni kutadi, to'g'rimi? Tushunarli. Ustoz, Olimpiya terma jamoamiz o'sha tarixiy natijani qayd etgani borasida fikrlaringiz qanday? Juda ham xalqimiz xursand bo'ldi bundan. Mayanibda xursand bo'lgan tomonim, prezidentni e'tibori shu narsaga olib keldi. Eslasanglar, Yaponiya Tokio Olimpiadasidan keyin sportchilarni qabul qilgan paytda prezident shunaqangi savolni o'rtaga tashladilarki, bizda yakka kurashlardan zo'rmiz. Boks bormi, kurash bormi, karate? Nimaga jamoaviy vitlar bizda jamoaviy turlar yo'q Olimpiadada? Shuning uchun keyingi Olimpiadaga harakat qilaylik, hech bo'lmasa bitta jamoaviy komanda borsin deb. Endi mutaxassislar hammasi xayrlashdi. Gandbol yoki basketbol yoki voleybol bizda hali u darajada Olimpiada o'ynaydigan darajada emas. Yagona umid futbol edi. Shuning uchun ham hamma kuch futbolga tashlandi. Alohida Olimpik degan komanda tuzildi shu borish uchun. Uni atrofiga hamma birlashtirildi, hamma sharoit yaratildi. Oxir oqibatda tarixiy natija bo'ldi. O'zbekiston ilk marotaba Olimpiadaga boradigan bo'ldi. Bu juda ham katta yutuq deb hisoblanadi. Demak, bu kutilmagan bir natija emas. Yo'q, yo'q. Maqsad sari olib borilgan yo'l. Tushunarli. Katta rahmat. Bizda yana bir savol bor. Bu savolni bizga suni intellekt o'qib eshitiradi. O'zbekiston futboli 2019-yilda jahonda 84-chi o'rinni qayd etgan bo'lsa, joriy yilga kelib jamoa 20 pog'onaga yuqorilagan holda 64-chi o'rinni egalladi. U bilan Osiyo qit'asida 6-chi o'rin, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari o'rtasida 3-chi o'rin hamda Markaziy Osiyo davlatlari orasida 1-chi o'rinni egallab turibdi. Bunday natijaga kelishning sababi nimada? Javoblarni eshitishimiz mumkin. Endi albatta, o'sha boy aytganimizda yurtimizda olib borilayotgan, aynan futbolga berilayotgan e'tibor asta-sekinlik bilan o'z maqsadini, mevasini berib boryapti. Bu yerda ko'plab mutaxassislar aynan shu futbol borasida birlashayotgan. Mana Olimpik loyiha haqida gapirib o'tdik. Olimpik loyihasida ba'zi futbolchilarni boshqa jamoalardan olishga to'g'ri keldi va jamoalarimiz bunga labbay deb javob berdi. Ya'ni bu yerda vatan sha'ni birinchi o'rinda edi. Agar biz xuddi shunday loyihalarda va umuman futbolga doir har bir ishimizda shunday birlashadigan bo'lsak, yanada yuqori natijalarga erishishimiz mumkin. Tushunarli. Katta rahmat. Biz muhokamalarimizni, fikrlarimizni biroz tanaffusdan so'ng yana davom ettiramiz. O'zbek futbolchilari xorijda ishlab qancha maosh oladi? Sun'iy intellektning o'zbek futboli borasidagi fikri qanday? Yurtdoshlarimizning savollariga ekspertlar javobi. Ko'rsatuvimiz jonli efirda davom etadi.
O'zbek futboli bugun qaysi bosqichda? Nima uchun mamlakatimizda murabbiylar tez-tez almashadi? Bu savollarga javobni jonli efir davomida olishingiz mumkin. Qisqa tanaffusdan so'ng biz yana jonli efirdamiz. Siz ham bugungi mavzu yuzasidan o'z savol va takliflaringizni, fikrlaringizni RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Bizda yangi bir ekspert bor, xush kelibsiz. Siz odatda ko'p sportchilar bilan, umuman olganda futbolchilar bilan suhbatlashasiz va asosan ular tanqid ham qilishadi. Xo'sh, nimalar deb tanqid qilishyapti o'zbek futbolini yoki kimlardir yaxshi, biz yaxshi ketyapmiz, jarayonlar zo'r deyapti. O'zi avvalo hech kim o'zini yomon demaydi. Hamma uchun o'zi eng ideal inson, sportchilar ham bundan mustasno emas. Bu yerda asosiy boshqa faktor bor. Men baribir O'zbekistondagi sportchilarni baribir vaziyat, sharoitdan kelib chiqib, yorib chiqa olgani, o'sha darajaga ko'tarilgani bu baribir nima deydi? Imkoniyat sifatida qabul qilish kerak, ya'ni qaysi ma'noda ular bu ishni uddaladi va men ularni bunaqa so'z aytishga haqqi bor deb o'ylayman, ya'ni o'zini tanqid qilmaslikka. Intervyular jarayonida eng ko'p kuzatiladigan narsa bizning sportchilarimizda baribir kamtarlik bor, baribir o'sha tarbiya bor. Juda ko'p masalan maqtanishni yoqtirmaydi, raqamlarni bekitadi, imkon qadar soddaroq, xalqchilroq ko'rinishga harakat qiladi. Bu baribir taqsinga sazovor. Agar boshqa mamlakat sportchilari bilan solishtirsangiz, bizning yigitlar, bizning sportchilarimiz baribir namuna sifatida ko'rsatishga loyiq hammasi. Buning uchun ularga respekt. Tushunarli. Ustoz, sizga yana bir savol bermoqchi edim. Oldinlari, misol uchun, bundan biz shaxsan o'zim kichkinalik davrimda futbol o'ynayman deb kimdir qiziqmoqchi bo'lsa, qo'ysangchi, futbolda bir natijaga erishish uchun bir boy insonning farzandi bo'lishing kerak degan fikrlarni eshitardik maktabda-da. Lekin hozir ko'ryapmizki, bugun mana shu raqobatni yorib chiqayotganlarning ko'pchiligi juda ham oddiy oiladan, misol uchun Abbosbek Fayzullayev bugun eng top futbolchilarimizdan bo'lib turgan. Va bu borada fikrlaringiz qanday? Yana prezidentdan sitata keltiraman. O'sha O'zbekiston olimpiyachilari u paytda lekin olimpiada saralash emas, shu yoshda 23 yoshgacha chempion bo'lishganda prezidentga xabar berishganda efirda aytgan edilarki, mana bizni futbolda korrupsiyani yo'qotishimizni evaziga chapani bo'ldi. Mana mana shu hozirgi futbolchilar hammasi yosh qishloqdan chiqqan chapani bo'ldi. Shular bilan natijaga erishdik va shuni isbotladik. Shunaqa qilsa bo'ladi deb. Haqiqatan ham shu narsani aytish kerak. Endi ko'pchilik masalan har bitta ota-onaga bolasi o'zini boshqacha ko'rinadi. Unga imkoniyatini yuqori baholaydi. Mani o'g'limdan zo'r chiqadi deb o'ylaydi. Lekin maydonga tushgandan keyin hamma narsa ko'rinadi. O'shaning uchun hozirgi holatda yaxshi iqtidorlar chetda qolib ketdi. Faqat bolani o'g'laydigan gaplar umuman tetigi bilan yo'q. Har bitta viloyatda o'zining akademiyalar bor, har bitta iqtidorlar tanlab olinyapti. Futbolda tepasidan ham shu tozalash ishlari boshlangan, hakam bo'ladimi, shunaqa qing'irishga yo'l qo'ygan murabbiy bo'ladimi, shu jihatdan olib qaraganda bu borada bizning ko'ynimiz to'q. Tushunarli, katta rahmat. Va bizda hozir xorijda, xorijning nufuzli klublarida to'p surayotgan legionerlarimiz haqida lavha bor, tomosha qilamiz. Dunyo futbolida yulduzga aylanayotgan top 5 legioner o'zbek futbolchilari: Eldor Shomurodov, Italiyaning Roma klubi hujumchisi, 8 yildirki jahon maydonlarida to'p tepayapti. Rim klubi bilan 2022 yil Yevropadagi eng kuchli murabbiylardan biri. Jose Mourinho bilan birga ishlab, nufuzli Konferensiyalar ligasida chempion bo'lgan. Jaloliddin Masharipov faoliyati davomida Al Ahli, Panser Raykos, Al Nasr va hozirda Eronning Istiqlol sharafini himoya qilmoqda. E'tiborlisi, Masharipov jahon futbol yulduzi Krishtianu Ronaldu bilan Al Nasr jamoasida birga ko'plab o'yinlarni o'tkazgan. Abbosbek Fayzullayev eng qimmat o'zbek futbolchisi. Uning transfer market nashridagi summasi 6 million evroni tashkil etadi. CSKA klubida 21 raqamda o'ynaydigan hamyurtimiz Rossiya Premier Ligasida mavsumning eng yaxshi yosh futbolchisi bo'lgan. Hozirda Fayzullayevga Yevropaning gigant klublari Villarreal va Bavariyadan takliflar bor ekanligi uning agenti ham tasdiqlagan. Fransiya arenalarida to'p tepadigan Lans klubi himoyachisi Abduqodir Husanov o'tgan mavsumda Yevropaning eng nufuzli turniri atalmish Chempionlar Ligasida Arsenal va Sevilya kabi top klublar bilan bahslarda qatnashdi va farqli jihati jamoadoshlari orasida yuqori reyting bilan o'yinlarni yakunladi. 23 yosh bo'lishiga qaramasdan turli ligalarning 5 klubida o'ynashga ulgurgan va hozir ham Eronning Persepolis jamoasida asosiy vinger vazifasi Liga Oston Urunov bu mavsum jamoasiga Eron Pro Ligasi chempionligini yutishda katta hissa qo'shdi. 6 gol bilan esa klubining Pro Ligadagi mavsum to'purariga aylanganligi diqqatga sazovor natija. Tomosha qildik bu kabi
legionerlarimiz ko'payib boryapti. Bu ham albatta oxirgi yillarda o'zbek futbolidagi rivojlanish desak mubolag'a bo'lmaydi va navbatdagi savolga o'tishimiz mumkin. Albatta, Bekzod aka sizga yuzlanmoqchiman. Futbol bo'yicha terma jamoamiz olimpiadaga ketadi, xudo xohlasa va Parijda bizni qanday natijalar kutyapti, bilamiz, oldindan aytib bo'lmaydi, lekin sizda albatta sportchi sifatida bashorat bordir, lekin raqiblar ham ancha jiddiy. Nimalar deya olasiz? Sport jurnalist sifatida va qilingan suhbatlar, bir tahlillar natijalarini bir o'rtoqlashsangiz. Nima desa bo'ladi, bu tarixiy natijaga erishildi va bu tarixiy natijani o'ziga ishongan murabbiy bilan erishyapmizda. Timur Kapadzeni o'sha intervyularga ko'p guvoh bo'lamiz. Masalan, Sports saytiga bir necha marta intervyu berganlar va intervyular jarayonlarida doim aytadilar, o'zlari uchun maqsadni ancha yuqori qo'yadilar-da. Ya'ni o'sha joyi o'zida biz Osiyo chempionati, mana yo'llanma beradigan Osiyo chempionatida biz chempionlik uchun kurashamiz dedi. Yo'llanma uchun emas. Masalan, undan oldin kelgan har qanaqa murabbiy yo'llanma uchun, maqsad yo'llanma bo'lgan. Bularni maqsadi eng yuqorisi chempionlik. Endi chempion bo'la olmadilar, afsuski finalda yutqizib qo'ydik, lekin mana endi olimpiadada shunchaki ishtirok etish emas, guruhdan chiqib bunda ham chempionlik uchun tashlashmoqchi. Haligi jamoada Timur aka. Ya'ni aytmoqchimanki, o'ziga ishongan va o'z oldiga salohiyatidan kelib chiqib maqsad qo'yadigan murabbiyimiz bor ekan, bu olimpiya terma jamoamizdan biz yaxshi natijani kutsak bo'ladi. Misol uchun, birinchi o'yin Ispaniya bilan bo'ladi. Xavfli raqib, mana ko'ryapmiz, Yevropa chempionatida ham ayrimlari borishi mumkin degan taxminlar ham bor boshqa. Mayli, bunaqa musobaqalarda birinchi o'yinda manaman degan kuchli jamoalar ham o'ziga kerakli natijani qayd eta olmasligi mumkin-da. Birinchi o'yin Ispaniya bilan bo'lgani bizga foyda keltirib, keyingi turlarda bizga nisbatan osonroq bo'lishi mumkin. Misol uchun aytaylik, oxirgi turda Ispaniyaga to'g'ri kelib qolib, to'plar farqi Ispaniyaga kerak bo'lib qolganda bizga qiyinroq bo'lardi. Qaytangi hozir qura biz uchun shaxsiy fikrim bo'yicha nisbatan yaxshiroq va bizni guruhdan chiqish imkoniyatimiz yuqori deyishim mumkin. Tushunarli, rahmat. Hozir o'sha murabbiy borasida ham fikrlaringizni bildirdingiz. Kamoliddin aka, sizga savol bermoqchi edim. Odatda klub miqyosidagi o'yinlar bo'ladimi o'sha yoki milliy terma jamoa, umuman terma jamoa borasidagi o'yinlar bo'ladimi? Agar kutilgan natija bermasa yoki bir mag'lubiyatga uchralgandan so'ng odatda murabbiylar almashtiriladi. Bu qanchalik to'g'ri qaror? Hozirgacha ham O'zbekiston milliy terma jamoasida ham va umuman boshqa yosh toifasidagi jamoalarda ham bir natija kutilganidek bo'lmaganidan keyin murabbiylar tez-tez almashilganiga guvoh bo'lganmiz. Endi bu albatta har bir klub bo'ladimi, terma jamoa bo'ladimi, olib borayotgan siyosatidan kelib chiqish kerak. Va o'sha klub o'z oldiga qanaqa maqsadni, qanday davr mobaynida, ya'ni tez hal qilmoqchimi yo uzoq muddatdami? O'shandan ko'proq iqtibos keltiriladi. Endi bilasizmi, bizda endi ko'proq murabbiylar o'z zimmasiga oladi. Bu masalada ko'plab shu gaplashganimizda o'zimizni chempionatda oladigan bo'lsak, musobaqalarimizni murabbiylarimiz ko'proq himoyalanmaganligidan tezroq ketishga ham rozi bo'lishadi. Bo'lmasam vaholanki ularning mehnat shartnomasi amalda bo'lib turadi. Ko'p hollarda shu narsaga uchrashamiz. Ya'ni ular hech qanday o'sha shartnomani bekor qilganligi to'g'risida kompensatsiya ham olishmaydi. Ya'ni o'sha o'zbekchilik nuqtai nazaridan ham mayli deb turib, o'sha ikkita tur, uchta tur bo'ladimi, beshta tur bo'ladimi, ketadilar. Bu to'g'risini aytganda menimcha bu yaxshilikka olib kelmaydi hech qachon. Va shu narsa ham ko'rib turibdiki, bir murabbiydan keyin ikkinchi murabbiyga futbolchilar ham moslashishiga ancha vaqt yo'qotiladi va jamoa bir murabbiyni albatta olib yutishi ham mumkin, lekin ko'proq yo'qotadi deb o'ylayman. Hakamlarni tayyorlash jarayoni qanday bo'ladi? Murabbiylarni tayyorlash, xo'sh, ularni ketkizmasak tayyorlov jarayonlarini xalqaro darajalarga yetkazishimiz kerak. Endi hakamlar bolasi bu alohida mavzu. Masalan, hozirgi kunda yana o'sha ko'p o'sha prezidentimizning qarorlariga qaytayapmiz. Hakamlarga alohida bir mavzu, alohida o'sha ko'ryapsiz, yaqinda adashmasam 3-chi yoki 4-chi var ham O'zbekistonga keltirildi. Ya'ni ularni jahon standartlari bo'yicha ishlashiga imkoniyatlar yaratilyapti. Albatta, bu yerda shu insoniylik faktori bo'ladi. Kimdir xato qilishi mumkin, kimdirda bir boshqa bosim bo'ladi. Murabbiylar o'sha o'zini o'quv kurslari orqali oborgan amaliyoti, orttirgan bir qanaqadir yutuqlari, o'zlarini dunyo qarashi bilan o'zlarini rivojlantirib boradi va har doim ham murabbiyni o'sha aytgan murabbiy bilan klubni siyosati to'g'ri kelmaydi. Birdaniga bizda klublarda o'sha murabbiylardan natija so'rab boriladi va o'sha murabbiy ham o'zi ketayotgan yo'ldan chekka chiqishga harakat qiladi. Ya'ni masalan, tezroq kuchli futbolchini qo'ygan holda qandaydir natijaga erishishga harakat qiladi. Bu
o'zini baribir bir kun emas, bir kun o'zini salbiy oqibatlarga olib keladi va qiyinchiliklar tug'diradi. Tushunarli. Bizda yana bir savol bor, yurtdoshlarimiz tomonidan yuborilgan audio savol eshitamiz. Ilgari O'zbekiston chempionati o'yinlarini stadionlarda ko'radiganlar ko'p edi. Chiptalar topilmas edi, televizorda ham ko'rish soni ko'p edi. Ammo bugunga kelib bu temp ancha pasaygandek. Bunga sabab nima? O'zbekistonda futbolning jozibadorligi yo'qolganmi? Yahyo Hoca aka, sizdan javob eshitsak bu savolga. Birinchi navbatda bunga o'sha 2000-yildan 2015-yilga qadar davr mobaynida futbolimizdagi o'sish va pasayishni bahona qilib ko'rsatish mumkin. Qaysi ma'noda? 2000-yillarga qadar ichki chempionatda ham vodiy jamoalari va oha jamoalari Toshkentni Paxtakor jamoasi bilan munosib qarshilik ko'rsatgan bir-biriga va qanaqadir ma'noda raqobat bo'lgan. Raqobat bo'lgani uchun har bir uchrashuvni ahamiyati oshib boraveradi. Har bitta uchrashuvda 3 ochko o'ynaladi, narigi jamoa ham 3 ochko uchun o'ynaydi va nima deydi? E'tiborga loyiq bo'lmagan o'yin bo'lmaydi. Har bir o'yin finalga teng bo'laveradi raqobat bo'lgani uchun. Keyin o'sha 2000-yillarning boshida Toshkent Paxtakor jamoasi markaziylashtirilgandan so'ng barcha butun respublikadagi iqtidorli futbolchilar Paxtakorga olib kelib, suniy milliy terma jamoani o'zagiga aylantirilgandan keyin biz kuchli chempionatni yo'qotib qo'ydik. Neftchidan, Navbahordan, Nasafdan barcha jamiyki Superliga o'sha paytdagi O'zbekiston Oliy Ligasidagi kuchli futbolchilar sal o'ynashni boshlasa Paxtakorga kelaverdi, Paxtakor ketma-ket chempionlikni qo'lga kiritaverdi va o'sha davr menimcha terma jamoalarimiz ham juda unaqa yaxshi ishtirok etishgani yo'q va o'sha paytda o'zbek futboli muxlislari biroz futboldan sovib qolishdi, biroz uzoqlashishdi. Keyin Toshkent Bunyodkor jamoasi chiqqandan so'ng yana bir yangi havo qaytdi futbolimizga. Paxtakor va Bunyodkor o'rtasidagi qarama-qarshilik, keskinlik, prinsip, har bir o'yin finalga teng bo'lishi va aynan o'sha davrda bizning milliy terma jamoamiz aynan ichki raqobatni yaxshi bo'lgani sababli Osiyo chempionatida, Osiyo kubogida o'z tarixidagi eng yaxshi natijani qayd etib, yana finalga qadar yetib bordi. Va Bunyodkor davri yakuniga yetgandan so'ng bizning chempionatimizda yana Paxtakorning gegemonligi boshlandi va yana muxlislar o'sha raqobatni yo'qligini seza boshlashdi. Va bugunga kelib so'nggi 4 yil ichida muxlislar yana stadionga qaytyapti. Vodiyda 20 ming, 19 ming, Qarshida 20 ming, hatto Toshkentda ham 10 ming, 15 ming muxlis tushyapti. Nimaga? Chunki hozir chempionat yana raqobatbardosh. Hozir bir emas, 4 ta, 3 ta jamoada tarkib jihatdan, moliyaviy jihatdan, salohiyat jihatdan chempionlik uchun imkoniyat bor. Va buni fonida e'tibor bersangiz, milliy terma jamoamizda ham o'sish bor. Bu baribir bir-biriga chambarchas bog'liq narsalar. Buni ya'ni ichki chempionat rivojlansa? Albatta, albatta. Chunki ichki chempionat bu raqobat degani. Raqobat degani har bir o'yin uchun futbolchilar bor kuchini tashlaydi degani. Jang, raqobat bor joyda futbolchi ham o'sadi, murabbiy ham o'sadi va bundan faqat muxlislar yutadi. Tushunarli. Menda yana bir savol bor edi. Behzod aka, aynan Sports.uz nashrida e'lon qilingan bir intervyuda ko'rib o'zim ham ta'sirlangandim, keyin shundan keyin o'ylab qoldim. Haqiqatda mana shunday milliy terma jamoaga misol futbolchilarni chaqirishda ham bir qandaydir holatlar yuzaga kelyaptimi deb ham o'yladim. Ya'ni Ikrom Aliboyev bergan intervyuda edi, adashmasam. Ya'ni o'sha O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiyi uni o'yinlarga chaqirmayotgani haqidagi fikrlarini bildirgandi. Bu keyin esa bugun aynan ko'rsatuvdan oldin o'ylab ko'rdim. Balki bizda chaqiriluvchi futbolchilarning soni, ya'ni o'sha o'z ustida ishlayotgan va yaxshi natija bera oladigan futbolchilarning ko'pligi uchun ham mana shunday iqtidorli futbolchilarimizga ham navbat yetib kelmay qolyaptim deb ham o'yladim. Bu borada qanday fikrdasiz? O'zi bir narsani to'g'ri tushunish kerak. Murabbiylar har xil bo'ladi. Ularni xarakteridan kelib chiqadi va o'zini o'yin falsafasi bo'ladi. Aynan ana shu falsafaga tushadigan va tushmaydigan futbolchilar bo'ladi. Masalan, Ikrom Aliboyev zo'r futbolchi, yaxshi haligi xorijda faoliyat yurityapti, lekin jarohatidan keyin uni tiklanish jarayoniga ancha vaqt ketdi. Katanetsi bitta nimasi bor o'zi uchun belgilab qo'ygan. O'zi boshda yurtimizga kelganidan beri tarkib qilgan, o'sha tarkibga yig'inlarda bitta yoki ikkita futbolchini qo'shib chiqarib yurmasa o'zagi o'zgarmaydi. Chunki uni endi taxminiy shaxsiy xulosam shunaqaki, u har yig'inlarda har xil darsdan o'tadi. Ya'ni yangi kelgan bolaga yana boshqatdan qaysidir nechinchi sinfdan noldan boshlanish kerak demoqchisiz. Uni darsligini o'tish xohlamaydi. O'zi mana shu bolalarni o'zining taktikasiga doimiy tarzda tushirib, har xil uslublarni unga o'rgatib, singdirib shunaqa qilib boradi. Masalan, Aziz G'aniyevni ham juda ko'p so'rashadi, nega deb. Masalan, o'zini xorijdagi faoliyat davomida zo'r o'ynayotgan paytda ham chaqirilmayapti. Sababi uni o'zini uslubiga to'g'ri keladigan futbolchilar bor. Masalan, Odil Xamirbekov ham 2 yil oldin chaqirish xohlamagan.
lekin hozirgi kunda terma jamoani asosiy futbolchisi. Jamshid Iskandarovni nega chaqirmayapsiz deganda, zo'r o'zini formasiga chiqqanda, uni bo'yi bilan bog'liq sabablarni keltirib o'tganda, o'shanda hamma tanqid qilgan. Messi unda futbolchi emas ekanda, hokazo degan fikrlarni bildirib, baribir keyin chaqirishga majbur qilgan. Endi Ikrom Aliboyevda ham xuddi shunaqa holat bo'ladi, mana jarohatdan qaytdi. Va endi o'zini o'yinlari bilan isbotlab berish kerak. Kirishi uchun, ya'ni o'sha terma jamoada hatto zaxirada qolayotgan futbolchilarga ham o'yin amaliyoti yetmayaptida. Shu bois ham u isbotlashi kerak, keyin kiradi. Va bugun milliy terma jamoaga qabul qilish uchun, milliy terma jamoaga kirish uchun loyiq bo'lgan futbolchilar soni ham tan olishimiz kerak, ko'p, to'g'rimi? Ko'p, juda ham keng. Tanlov juda ham ko'p. Ularni hatto asosiy tarkibda kimni tushirish, tushirmaslik bo'yicha bosh murabbiyda yaxshigina bosh og'riq bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Tushunarli. Va bizda yana biroz tanaffus bo'ladi. Tanaffusdan so'ng esa qaytamiz muhokamalarga. Bizdan uzoqlashmang. O'zbek futbolida bugun qanday muammolar bor? Futbol tarixiga bag'ishlangan o'zbek futboli haqidagi yagona asar haqida nimalar qiziq? Bu savollarga javobni navbatdagi qismda bilishingiz mumkin. Qisqa tanaffusdan so'ng jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi va siz ham o'z savollaringizni, takliflaringizni, fikrlaringizni RTV minbari bot manziliga yozib yuborishingiz mumkin. Ushbu savollarni esa o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Bizda yana bir ekspert, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va sizni hamda BNB jamoasini biz o'sha yaqindagina qo'lga kiritilgan chempionlik hamda kubok bilan tabriklaymiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Va bu yil futzal bo'yicha jahon chempionati ilk bor O'zbekistonda o'tkaziladi. Biz avval ham mundialda qatnashganmiz. Bu yil natijalar qanday bo'ladi? Nimalar deya olasiz? Bu yil men o'ylaymanki, avvalgidan ancha yaxshiroq bo'ladi. Neki avvalambor bunday katta masshtabdagi FIFA doirasidagi mundial O'zbekistonda o'tadi. Bu bir, ikkinchisi hozirgi murabbiyimizni, ya'ni salohiyati yuqori, jahon miqyosida yuqori murabbiylardan biri va o'ylaymanki, qurra natijasi ham bizga yomon bo'lmadi. O'ylayman, ulardan hammasidan kelib chiqqan holda yaxshi natija erishimiz kerak. Birinchi mundialda guruhdan chiqa olmaganmiz, ikkinchisida jahon chempionatida guruhdan chiqqan bo'lsa, men o'ylaymanki, bu yilgi mundialda bu natijalarni yanada yaxshilaymiz. Va Eron terma jamoasi futzalchilarimizga ham ko'pincha to'siq bo'ladigan jamoalardan biri. Bu gal qanday bo'ladi deb o'ylaysiz ular bilan bo'ladigan o'yinlar? Ham Osiyoning favorit jamoalari. Bilmayman, qanchalik bizga Eron to'g'ri keladi, lekin hozirga kelib biz Erondan zarracha qo'rqmaymiz va buni natijalar bilan isbotlaymiz. Oldin maydonga Eron terma jamoasi bilan duch kelganda Eron terma jamoasi bizlarga nisbatan tepadan qarirdi. Hozirga kelib mana oxirgi o'yinni ko'rdik. Eron biz bilan o'yindan so'ng yig'lab xursandchilik qildi. Ya'ni bu o'ylaymanki, bu mundial boshqacha bo'ladi. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Va futzal bo'yicha ichki chempionatga ham biroz to'xtalsak, ya'ni o'sha final o'yinlarini, oxirgi tur o'yinlarini biz ham yoritdik va ovoz informatsion dastur orqali efirga uzatgandik, ko'rdikki, to'lib toshib yotgan edi aynan o'sha o'yinni tomosha qilishga kelgan ishqibozlar va bu ham futzal bo'yicha ham O'zbekistonda o'sha ichki chempionat ham tobora rivojlanib borayotganidan darak deb ayta olamizmi? Albatta, BNB jamoasi futzalga juda katta hissasini qo'shyapti. Bu yaqqol namoyon bo'ldi. Neki bunaqa derbiylar faqatgina mamlakatimiz terma jamoasini o'yinchilarini salohiyati yuqorilashga sabab bo'ladi. Chetdan kelgan o'yinchilar bu muxlislarni yanada jalb qiladi. O'zingiz ko'rib o'tdingizlar, o'ylaymanki, muxlislar bob yaxshi raqobat bo'ldi. Bu o'ylayman PFL ham va klublarning rahbariyatida ham oborayotgan yaxshi, to'g'ri, samarali ish edi bo'ylayman. Tushunarli, katta rahmat. Bizda hozir lavha bor, shuni tomosha qilamiz va keyin muhokamalarni davom ettiramiz. Rahmat. Futbolni ko'pchilik millionlar o'yini deb ataydi, ammo bugun bu ta'rif tamomila o'zgardi. Futbol milliardlar o'yiniga aylandi. Jahon chempionatida yil sayyorasidagi juda ham ko'pchilik insonlar ikkiga bo'lingan holda kuzatib boradi.
Ushbu eng nufuzli turnirga O'zbekiston milliy terma jamoasi qachon chiqarkan deb yoshi ulg'ayib qolganlar ham afsuski yo'q emas. Bizning futbol atrofida misqoymoq yib kelishsa ham mayli degan ibora ham paydo bo'ldi. Jahon chempionatiga qachon chiqamiz? Bu so'z qariyb 35 yildan beri mamlakatimizdagi har bir insonni bir marta bo'lsa ham o'ylantirgan aniq. Mana necha yillardan beri milliy jamoamizni jahon chempionatiga chiqishi orzuligicha qolmoqda. Bu qaysir ma'noda bizning eski armonimizga ham aylangan. Nechta 100% moment ura olmadik. Bunaqada nima deydi? G'alaba qozonish qiyin. Bunga asosiy sabablardan biri deya uzoq yillar davomida O'zbekistonda futbol infratuzilmasi va seleksiyasiga yetarli darajada e'tibor qaratilmagani aytish mumkin. So'nggi yillarda mazkur sport turiga e'tibor ham kuchaytirildi. Futbolni ommalashtirish, o'yinchilarni saralash va tarbiyalash tizimi tubdan o'zgartirildi. Xo'sh, endi bosh jamoamiz Kanada, Meksika va AQSh davlatlarida bo'lib o'tadigan Jahon chempionati 2026 ga bora oladimi? FIFA Jahon chempionati 2026 uchun Osiyo futbol konfederatsiyasiga 8.5 ta yo'llanma berishga qaror qilgan. Bu ro'yxatdan joy olish uchun imkoniyatlarimiz qanday? O'zbekiston. O'zi shu Yaponiya bilan Koreya, Avstraliya tushmasin deb duo qilib turdik. Xudoga shukr, bu raqiblar tushmadi, chunki haqiqatan ham juda tajribali, juda kuchli raqiblar, lekin nima demoqchimiz, oson raqibning o'zi yo'q. Har bir raqibni hurmat qilib, borimizni berib yaxshi tayyorgarlik ko'rsak, albatta jahon chempionatiga chiqish imkonlarimiz bor. Har doim jahon chempionatiga chiqish uchun bizga nimadir yetmay qoladi. Buning yechimi topildimi? O'zbekistonga jahon chempionati 2026 saralashining 3-chi bosqichida kimlar raqib bo'lishi ma'lum bo'ldi. Mana ko'rdingizmi, 3 ta guruh bo'ldi. Birortasini oson deya olmaymiz. Qaysi biriga tushganimizdan qat'iy nazar, kuchli raqiblar bilan o'ynadik. Bu bosqichda kuchli jamoalarni yutib, jahon chempionatiga chiqishni maqsad qilishimiz kerak. Bizning guruhda ham kuchli terma jamoalar bor. Doimiy raqiblarimizdan biri Eron, Osiyo Kubogining amaldagi chempioni Qatar. Aytishimiz mumkinki, Osiyoning yuzi bo'lgan ikkita terma jamoalar desak ham bo'ladi. Endi boshqalari ham bor, lekin bizning guruhda ham ancha kuchli raqiblar tushdi. Kech ham e'tibordan chetda qoldira olmaymiz Birlashgan Arab Amirliklari, Qirg'iz Respublikasi hamda Shimoliy Koreya, chunki yo'llanmalar masalasini shu jamoalar ham hal qilib qo'yishi mumkin. Agar bu guruhda birinchi yoki ikkinchi o'rinni qo'lga kiritmasak, vazifalarimiz bundan ham chigallashib ketishi mumkin. Ammo yuksak vazifani bungacha qoldirmaslik kerak. Lavhani tomosha qildik. Jasur, sizga savol bermoqchiman. Futbolga ishqimozman dedingiz. Hech futbol bo'lganida uyga borib, onamdan qolgan tosh oyna qayerda deganmisiz jahl bilan? Bo'lgan mana shunday holatlar ham, to'g'risi bir necha kunlargacha aynan o'zim ham o'sha vaqtlarda Sports nashrida o'sha amaliyotchi muxbir sifatida faoliyat olib borardim. Aynan sport jurnalistikasi bilan shug'ullanishga harakat qilib yurgan vaqtlarim edi. Aynan o'sha vaqtlarda milliy terma jamoaning qaysi o'yinligi aniq esimda yo'q, bir o'yinidan keyin bir necha kungacha o'zimga kela olmagan holatlarim ham bo'lgan. Va Kamoliddin aka, sizga bir savol bermoqchi edim. Bu safar agar biz jahon chempionatiga chiqadigan bo'lsak, hozirgacha bo'lgan O'zbekistondagi o'sha futbolga bo'lgan qiziqish yanada bir necha barobar ortib ketishiga erishishimiz mumkinmi? Bitta shu jahon chempionatiga chiqish orqali, chunki 33-34 yildan beri kutilayotgan jarayon. Albatta, endi bu nafaqat futbolchilar, boya ta'kidlab o'tgandek, barcha mamlakatimizning fuqarolarini bir orzusiga aylangan. O'ylaymanki, bu narsaga erishadigan bo'lsak, juda futbolimiz yanada rivojlanadi. Bu nimaga? O'sha ota-onalar ham asta-sekinlik bilan o'sha farzandlarini futbolga berishni boshlashadi. Ya'ni o'sha akalaringdek bo'l deb. Umuman mana futbol haqida ko'p gapiryapmiz. Futbolchi uchun o'sha terma jamoa eng asosiy maqsad. Ya'ni o'sha ota-onalar uchun ham o'z farzandini terma jamoa safida ko'rish asosiy maqsadlardan biriga aylanadi va o'ylaymanki, bu narsaga erishadigan bo'lsak, futbolda yosh talantlarimiz, yosh iste'dodlarimiz yanada ko'payadi. Bugungi kunda biz futbol mutaxassislari, futbolchilar bo'lib turib, bokschilarimiz oldida orqada qolyapmiz. Agar biz jahon chempionatiga chiqadigan bo'lsak, asta-sekin bu ichki raqobat ham yaxshi narsa deb o'ylayman, chunki ko'p futbolga ixlosmandlar o'sha Bahodir Jaloloflar ko'rsatgan katta natijalardan so'ng asta-sekinlik bilan boksga ketishayotgandi. O'ylaymanki, yosh avlodimizni yana futbolga qaytarib olishimiz uchun katta bir qadam bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli, rahmat. Bizda hozir yana bir savol bor. Bu savolni sun'iy intellekt beradi. Marhamat. Mamlakatingizda bolalar va ayollar futbolini rivojlantirishda qanday ishlar qilinmoqda? Chunki bolalar futboli yaxshi bo'lsa, mamlakatdagi terma jamoa ham shakllanadi. U borada sizning fikringiz qanday? Kamoliddin aka, bu savolga keling, yana o'zingizdan javob olishga harakat qilamiz.
Bolalar futboli juda ko'p ta'kidlab o'tdik. Hozir o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan o'sha FIFA Osiyo futbol konfederatsiyasini maxsus loyihalar asosida rivojlantirib borilmoqda. Bu yo'nalishda assotsiatsiyamizga texnik direktor ham o'sha xorijdan keltirildi. Aynan bolalar futbolini rivojlantirish joylarida, akademiyalarda, umuman bolalar futbolida o'quv protsessini qanday olib borilishi kerak, o'sha seleksiya ishlari qanday qo'yilishi kerak, murabbiylar qanday ishlash kerak degan savollar bugungi kungacha ochiq edi. Aynan o'sha mutaxassis va olib borilayotgan ishlar orqali bu narsaga e'tibor berilmoqda. Ya'ni hozirgi kunda adashmasam viloyatimizdagi barcha akademiyalar infratuzilmasi yangitdan ommalashtirib, yangitdan rivojlantirib, qayta qurilishlari ham bor. Bu borasida o'sha O'zbekiston futbol assotsiatsiyasini do'stlik majmuasida kattadan katta bir qurilayotgan o'sha baza sifatida qaraladigan, ya'ni bolalar asosiy terma jamoa, yoshlar terma jamoalari uchun quriladigan katta bir o'sha o'quv yig'imlari o'tkazadigan majmuasi qurilishi ham o'sha bolalar sportiga berilayotgan e'tibor. Ayol futbolchilarimiz bu borasida esa bu yil Olimpiyaga chiqmagan bo'lsa-da, birinchi marta 4-chi bosqichgacha yetib bordik va Avstraliya eng kuchli o'sha mintaqamizda eng kuchli jamoalardan bo'lgan Avstraliya jamoasiga yutqizdik. Lekin bu ham o'sha ayollar terma jamoasiga berilayotgan e'tibor, ayollar terma jamoasiga menimcha birinchi marotaba xorijdan mutaxassis jalb qilindi, yaponiyalik mutaxassis ishlab ketdi. Ayollar futbolida ham o'ziga yarasha asta-sekinlik bilan xatti-harakatlar boshqarilyapti. Adashmasam yana o'sha islohot olib borilayotgan ayollar futbolida e'tibori nimaga qaratilyapti? O'sha onalarda futbolga bo'lgan mehr tug'iladigan bo'lsa, u asta-sekinlik bilan o'sha kelajak avlodiga beriladi degan tushuncha va o'sha propaganda hozirgi kunda ilg'or surilmoqda. Tushunarli. Katta rahmat. Ustoz, savol bor. Yo'q, sizga bir fikrni aytmoqchi edim. Futbolni endi tomosha qiladiganlar bilishadi. Futbolni tomosha qilayotganda uning jozibadorligi uni sharhlayotgan sharhlovchiga ham bog'liq. Albatta, to'ppa-to'g'ri savol ham shu bilan bog'liq edi. Ustoz, sizga yuzlanmoqchiman. Otangiz rahmatli sharhlovchilik maktabiga asos solgan insonlardan birlari. Keling, ularni ham bugun yodga olamiz. Qanday asarlari bor edi? Ular orasida eng qadrlisi qanday? Bugun ahamiyatlimi bu sharhlovchilik maktabiga solingan asos solingan mana shu asarlar? Ularni birinchi kitoblari Futbol quvonchim, faxrim, dardim deb nomlangan. O'zi ular haligi jurnalist ikki toifali bo'ladi. Ular sharhlovchi bo'lganlar, yozma jurnalist bo'lmaganlar. Lekin ko'pchilik tanishlari siz ko'p voqealarni bilasiz, shularni bir kitobga tushirsangiz degandan keyin qiziqib yozganlar. U tez orada mashhur bo'lib ketdi. Deb o'z-o'zidan ikkinchi kitob yozish anaqasi tugildi. Ikkinchi kitoblari Maftuningman futbol deb nomlangan edi. O'shaning ichida bitta qism bor edi, Mirjalol Qosimov haqida. Ko'pchilik bilmagan ma'lumotlar, chiqibozda bilmaydigan. U o'z-o'zidan uchinchi kitob yozilishga olib keldi. O'zbekimda Mirjalol degan uchinchi kitobni yozdilar kelgan. Va shu oxirida o'zbek futbolining 100 yilligi arafasida tepadan rahbariyatdan topshiruv bo'ldi. Axboriga o'zbek futbolini kimsichali yaxshi bilmaydi. Siz bizlarda tirik ensiklopediyasiz. Shu o'zbek futbolining 100 yilligiga boshlab bitta kitob yozmaysizmi degandan keyin mana shu asr futbolidagi asr qadrdonlarim degan kitob yozdilar. Juda ham katta kitob, 800 betli, 12 yil vaqtlari ketdi bu narsani yozishga. Chunki butun O'zbekiston bo'ylab, viloyatlar bo'ylab har bitta futbolga aloqador bo'lgan odam haqida ma'lumot to'pladilar. Haqiqatan bu o'zbek futbolidagi eng katta noyob asarlardan bittasi bo'ldi. Bugun futbolda bo'layotgan voqealiklarni balki internet nashrlari yoki qaysidir bir saytlarda ko'rishimiz mumkindir, lekin aynan bu kitobda yoki undan oldingi kitoblardagi ma'lumotlarni biz boshqa saytlarda yoki boshqa bir nashrlarda uchratishimiz juda ham qiyin bo'lgan ma'lumotlar. Shunisi bilan ham qimmatli, qiymatli deb ayta olamiz. Va bugun O'zbekistonda sport jurnalistikasi ham rivojlanib boryapti. Bu borada, misol uchun, sport kontentlarini tayyorlash borasida Sport.uz nashri ham ilg'or. Va bugun ushbu sizlar tayyorlayotgan kontentlar ham O'zbekistonda bolalar futbolini rivojlantirish yoki umuman futbolni rivojlantirish, futbolga qiziqishni oshirishga qanchalik xizmat qilyapti deb ayta olasiz? Baribir izohlarni o'qiysizlar, albatta, munosabatlarni ko'rasizlar. Albatta, bugun baribir internet nisbatan tezroq harakat qilyapti, televideniyaga nisbatan tezroq, buni tan olish kerak. Aynan mana shu narsa sababli men bitta voqea aytib berib ketaman. Biz Sport.uz saytida xorijda Jaloliddin Masharipov bilan ko'rishib intervyu qilgandik. Bunga bir necha yil bo'ldi bu voqeaga. Va o'shanda bir yigitni izohini o'qigan, hozir izoh deganingiz esim keldi. Men ham futbolga qatnashyapman, men ham shunaqa futbolchi bo'lishni xohlayman deb.
Keyin oradan ancha vaqt o'tdi. Yaqinda o'shani o'rinbosarlar jamoasi o'rtasidagi o'yinni ko'rgan stadionga borganimda o'sha bola chiqib kelib, mana shu intervyuni ko'rdim, o'sha komment yozgandim. Mana nasib qildi, xudo xohlasa tez orada katta futbolga o'taman deb aytib o'tdi. Baribir bu mana yoshlik paytida qilingan orzu umr oxirigacha eng zo'r orzu bo'lib qoladi. Bu orzu o'zgarmaydi. Masalan, yoshligingizdagi qilingan orzularni o'rnini keyin katta bo'lganingizda erishgan yutuqlaringiz bosa olmaydi. Ba'zi o'sha yoshlikdagi orzu qolaveradi. Va men o'ylashim bo'yicha bugun berilayotgan intervyu, har bir post yoki har bir qo'yilayotgan berilayotgan materiallar baribir o'z-o'zidan yosh futbolchilarni orzu qilishga majbur qiladi. Va hamma katta g'alabalar o'sha orzu qilishdan boshlanadi o'z asrida. Va yosh futbolchilarning orzulari amalga oshishi uchun bugun o'sha qilinayotgan ishlar davomiy bo'lishi kerak, to'g'rimi Kamoliddin aka? Albatta, albatta, bir narsani to'xtab qolmaslik kerak, bitta orzu bilan intilib borish kerak. Boya ta'kidlab o'tganimdek, masalan, o'sha ko'p futbolchilarimiz mana hozir ustozni ham kitoblarini ko'ryapsiz, boshqa sohalarga e'tibor beradigan bo'lsak, boshqa sohaning rivojida ta'lim bor. Futbolda afsuski ta'lim aynan maxsus qismida bor. Ya'ni o'sha to'pni nazorat qilish yoki to'pga egalik qilish, birinchi pas berishda biz salgina o'sha futbol sohasida futbolchilar orasida ta'limni yetishmasligi hisobida ham ko'p narsani yo'qotamiz deb o'ylayman. Faqatgina futbolga hamma e'tiborni bermas kerak. Ta'limni ham olib boradigan bo'lsak, menimcha yosh avlodni yanada yuksaklashtirib, yanada yurtimiz, vatanimiz uchun katta hissa qo'shadigan insonlar sifatida tarbiyalash mumkin deb o'ylayman. Tushunarli. Katta rahmat bugungi fikrlar uchun, tashrifingiz uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz davlat va jamiyat manfaatlari uchun aytiladigan har qanday fikr egalariga jonli efirda mana shunday minbar berishga doimo tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. Ertaga 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha xayr omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling, yana ko'rishamiz. Rahmat. Rahmat hammaga.